3 million 500 ming so'mdan kami bor, telefon qilishingiz bor boray. 3 million 500 dan. Qaytish yo'q. Yo'q. Saroy Yashadi obunachilari, chorva ishqibozlari, sovliq ishqibozlari, qo'zi ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida arzonchi, оптом chi Marjon akam shogirdlari G'ayratjonni qo'y fermalaridanmiz. Bugun hafta kuniga payshanba, 1 iyul 2026 yil. Xudo xohlasa, akalar, sifati zo'r, narxi arzon qo'zilar, sovliqlar, hammasidan qo'zi qo'chqorlar, qo'zi sovliqlar hammasidan kelgan. Oxirigacha ko'rib, laykni bosib turing. Bo'lmasa biz videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum. G'ayratjon, bormisiz? Assalomu alaykum, Saroy Chorvor kanali obunachilari, obunachilar, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha obunachilarga quruq qaytarmagan holda 5 4 partiya qo'yib qo'yib beramiz, aka. Narxini ham shu, xudo xohlasa, arzon qilib qo'yib beramiz. Asli soni seroq qo'yimizda. Soni ko'p, aka. Gap yo'q. 400 bosh, 500 bosh qo'y bor, akalar. Bemalol kelaverasizlar tanlashga, выбор ko'p. Soni seroq. O'shani hisobiga vaqtimiz yetgancha video qilamiz, akalar. Bu qolganini o'zingiz kelib, yo'q bo'lsa telefon qilsangiz videosini tashlab berishaveradi. Birinchi partiyamizga, G'ayratjon, soni nechta ekan? Aka, buni soni 18 soni to'qliq. 18 ta to'qliq qo'ylar. 10 oylik, 11 oylik, hali qo'chqor ko'rmagan sovliqlar. Yosh variantidan, akalar, tarbiya qilib olaman, qo'y ko'paytiraman degan aka ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Hisorini toza variantlari, simjullaridan. O'zini Hop. yungini to'kadiganlaridan. Mana, akalar, o'zi yaltirab turibdi, mana o'zi tulagan, hammasi o'zi tulaydigan variantidan. Buni junini oldirish shart emas, tayyor narsa olasiz, xudo xohlasa, maza qilib boqasiz. Mana qarang, yaltirab turishiga ham e'tibor bering, gazi uzun. Lekin, akalar, tavsiya qilib qolaman, ulgurib qolinglar. Odam kuchi yetmayapti. Bo'ylari necha endi buni? Bu Gaz uzunligiga qarang. Turmayapti-da bu. 80 80. bor ekan, 80 plyus ekan. 80 plyus minusga olishaveradi, aka. 80 plyus minusga berilaveradi, akalar. Yedisiga. Yedisiga, aka, buni bir hafta 10 kun garantiyasi bor. Bir hafta 10 kun garantiyasi bor. Sog' salomatlik. Qo'yni tushunadigan aka ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Xohlasangiz kelib oling, xohlasangiz onlayn oling, lekin mana bu narsani kelib ustida olsangiz katta narsa, yirik narsa. O'zi 80 degandan keyin, akalar, 75 chiqyapti katta qo'ylar ham. Lekin mana bu narsa 80 plyus minusga berilaveradi. Yedishtilarga bir hafta sinov bor. Доставка larni qayergacha qilib beramiz? Samarqandgacha бесплатно kirib boraveradi. Hop, yosh oyligi bir 10 oylik atrofida, menimcha, hamma ma'lumotini aytib bo'ldik, G'ayratjon. Aka, eng asosiysi narxi. Asosiysi narxi. Endi ko'rgan odam bir martada tushunadigan odam biladi, bilmagan odam ham juni yo'q narsa-da uni. Bir qari jun yo'q. Shunda kelasiz, bir marta ushlaganda o'zi bilasiz badani bor yo'qligini. Yashga aldanma degan variantidan-da. Qo'lni beringchi. Bismillahirrohmanirrohim. Narxi. Aka, buni obunachilar kutilmagan holda bo'ladigan narxni aytib qo'yaylik, aka. U 6 million 58 57 yo'q. 5 million 500 mingdan olsa, uylariga chiroyli yetkazdirib beramiz. Nechta edi soni? 18 dona. 18 tani olsa ozmoz o'tib berasiz. O'tib beramiz, aka, aytganimiz bo'lmaydi. Barakasini bersin, gap yo'q. Hech 5 qachon million. aytganimiz bo'lmaydi, aka, o'tib beramiz. Akalar, 5 million 500 ming so'mdan qo'chqorga tayyor, xudo xohlasa, ko'paytiraman deganlarga tavsiya qilib qolamiz. Bo'ylarini, yoshini hammasini aytdik, lekin mana bu 80 da 80 plyus minusdagi sovliqlar tovush qiyin. Bunaqasi kelmayapti. Ko'pchilik so'rayotgandi, mana sizlarga tayyori. Oling, maza qilib ko'paytiring. Uylarimiz yo'q holatda. Hammasi sifati zo'r, badani ham zo'r ekan, unaqa ozg'in qo'ymas, keyin yosh variantidan. Yana sizga nima kerak, aka? Bo'lmasa biz keyingi partiyamizga navbat beramiz. Bo'lsa o'tib beramiz. Aytganimiz bo'lmaydi. Aytilgan narxlar muhim emas. Yo, bir joyga olsa 5 million 400 ming so'm. 5 Tanlab million. olsa kelishamiz. Gap yo'q. Obunachilarimizga 100 ming 100 ming so'mda o'tib qo'ydim, aka. 5 million 400 ming so'mda olsa, tanlab olsa kelishamiz. Bir joyga olsa. Gap yo'q. Tanlab olishga kelishiladi, ha? Lekin hammasini olib qo'ysangiz, mana shu hammasini bittada olib qo'ysangiz, chiroyli qilib o'tib berishadi, akalar, ulgurib qolinglar. Tayyor varianti. Bo'lmasa biz keyingi partiyamizga navbat beramiz. Aloqaga chiqarasizlar. Akalar, keyingi partiyamizga qo'chqor variantlaridan. Buni ham maza qilib, akalar, boqish kerak. Yosh variantidan olib boqsangiz, bu ham oz-mozga to'yadigan narsa. Bir chimdim o'tga to'yadi. Buni hali yemni bosib bermaysiz, yem berasiz, lekin bosib bermaysiz. Yosh oylik qanaqa, G'ayratjon? Yosh oylik, aka, bularda 8 oylik, 9 oylik atrofida. 8-9 oylik. Son nechta? Soni bu ekan 18 ta. Bu ham 18 ta. Bu ham to'qli variantdan ekan, ha? Ha, to'qli, aka. Gap yo'q. O'zini yungi to'ladi, to'kadigan variantida. Bu ham toza simjunida. Lekin badani zo'r ekan, akalar, yeb ichishini mana o'zi so'z isboti bilan, yemasa ichmasa bu holatga kelmaydi asli. Mana bo'ynidan tulayapti. Qo'zini pishganini shundan bilsa bo'ladi. Bo'ynidan tulaydi, akalar. Tayyor varianti, oling, maza qilib yemga tashlab qo'ysangiz, 3 oy, 4 oyda xudo xohlasa tayyor bo'lib, yetilib, menimcha bir 90 metr, 90 santimetrga chiqib qolsa kerak bu bo'ylari ham. Aka, hozir ham 70-80 gacha. Просто uyda cho'zilib ketyapti, qo'y turmayapti. Hozir o'lchab ko'raylik, turmayapti. Bo'ylari nechiga, 75-80 ga beramizmi? 75-80 gacha beraveramiz. Yaxshi, bo'ylari 75-80. So'rtini olsin, aka. Tayyor. Sifatini. Maza qilib boqadigan, zoti bor, kelajagi bor narsa. Hamma yo'q kelishgan, dumbaboshlari tik dumba. Quloqlari ham butun, aka, 100%. Hammasi qulog'i butun. Qulog'i butun. Asli zotga ham tushaveradigan narsa, lekin 100% zotga tavsiya qilamiz, aka. Akalar, tavsiya qilib qolamiz. Qo'yni asli ushlamaymizda, qo'yni ko'ring. Ayiq polvon, haqiqiy ayiq polvonlardan kelgan ekan. Irg'i yotibdi o'sha. G'ayratjonni kuchi ham yetmayapti, lekin. Akalar, haqiqiy ayiq polvondan so'ragan aka-ukalarimizga yemga tayyor. Oling, maza qilib yemlang. Bizga muhimi narxi. Narximi bo'ldi 5 million emas, 4 million 800 ming so'mdan. Доставка lari bor Samarqandgacha. Samarqandga yetkazib beramiz. 4 million 800 ming so'mdan. 4 million 800 ming oz-moz kichiklik qiladi G'ayratjon. Bo'ldi, 50 ga 50 dan ikkita. Yo, 50 emas. 4 million 700 mingdan bo'ldi, olishsa. 50 Bor, bor. 50 ming emas. O'tamiz yana. 100 ming, 100 ming ham emas. Aka, O'tamiz, 4 million o'tamiz. 700 ming so'mdan qo'ydi, bir sifatini ko'ring, aka. Sifati zo'r. Narxiga yarasha Qo'yni bo'lyapti, yaxshilab lekin bir ko'rsatib qarangda. aka. Musofirda yurgan akalarimiz ko'rishsin qo'yni. G'ayratjon, qani barakasini bersin. Shuncha 300 ta, 400 ta, 500 ta qo'y olib kelyapsiz. Endi shundan Aka, 4 ozmoz. million 700 ming. Hosil ozmoz qolsin 4 million shundan. 700 ming so'mdan telefon qilib so'zlarga o'tib beradi. Yo'q, 4 million 600 dan qo'yamiz. Yo'q, 4 million 46 dan juda pasayib ketib qoladi. Endi olgan odam maza Buni qilsin. qo'yni pastlari borda, Alloh taolo aka. barakasini bersin. Yo'q, bu qo'yni hali pastlari borda, aka. Qani? Bor, bo'ldi. Barakasini bersin, gap yo'q. 4 million 600 ming so'mdan uyingizga kirib boradi. Доставка lar бесплатно, 7 ga sinov bor. Bo'ylari 75-80. Akalar, tayyor. Oling, maza qilib yemga tashlab boqing. Bo'lmasa biz keyingi partiyamizga navbat beramiz. Tanlab olishga kelmadingiz? Kelishamiz. Kelishamiz. Ammo bitta olsa ham telefon qilsa, ishlarni bitirib beraman. Gap yo'q. Bitta olsangiz ham ishingiz bitadi, akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Lekin mana shu hammasini bittada olib qo'ysangiz, chiroyli qilib dadil o'tib berishadi. Uchinchi partiyamizda ham, akalar, zo'rlari, yemga tayyor bular ham, xudo xohlasa. Hozirgilar, aka, juni olinganlar. Ular tayyor mana. Bori butun, hozirgi junga olingan variantlar. Boqishga tayyor, juni olingan, ukol vaksina qilingan, доставка lari бесплатно, tayyor narsa. Oling, maza qilib boqing. Quloqlari shalpa quloq, qulog'i ham butun ekan. Qurbonlikka bossangiz ham, xudo xohlasa, qurbonlikkacha o'sha удар 100 kilo, 150 kilo dahshat qo'chqor bo'ladigan variantlardi. G'ayratjon, soni nechta? Soni 20 dona, aka. Soni 20 dona. Hammasi qo'chqor. 7 ga sinov bor, a? Ha, 7. Necha kun? Bir hafta o'sha sinov olib beradi. Bir hafta 10 kun sinov bor. Bo'ylari necha chiqadi? Bo'ylari, aka, 75 плюс minusga beramiz. 75 плюс minusga berilaveradi. Kela tayyor, maza oling, maza qilib boqing. Dumbalari ham hammasi tik dumba. Gazi uzun, mana. Hammasi gazi uzun variant, ko'ryapsizmi? Sizlarga tayyor narsa. Oling, maza qilib boqing. Narxi muhimi bizga. Videomiz cho'zilib ketmasin, narxini tars tars tars. Akalaridan 100 ming, 100 mingdan o'tib beramiz. Qancha bo'ladi? Narigini 46 qo'ydikmi? Hı. Bu 4,5 emas, 4 million 400 ming so'mdan olishsin, доставка qilib yetkazib beramiz. Kam ham bormi? Aka, 4 million 400 ming so'mdan yaxshi, aka. 4 million 400 dan zo'r Endi narx. sotganga arzon, olganga qimmat. Mayli, yana o'tib beramiz, aka, telefon qilishsin, sizlarga o'tib beramiz. Gap yo'q. Akalar, xudo xohlasa sifati zo'r. G'ayratjon, qo'lni bering. Olgan odam baraka topsin. O'tamiz yana. Yo'q, aka, 4 million 400 ming so'mdan реально o'zi shuncha Arzon bo'lyapti endi. Yana 100 ming o'tib Bo'ldi, yana qo'yaylik. 100 ming o'tib qo'ydim, 43 ta. Barakasini bersin. 4 million 300 ming so'mdan. Mana buni, akalar, распродажа deydi. Yaxshilab orqalaridan Mana. 100% undoq qo'zilar, aka. Hammasi Lekin kelishgan. go'sht yo'nalishda sotyapti. Go'sht yo'nalishga zo'r tushadi. 100 kilo, 150 kilo bo'ladigan variantlar. Bo'lmasa biz vaqt cho'zmaymiz, keyingi partiyamizga navbat beramiz. Tanlab olishga nima deymiz? Tanlab olsam 40 tona tanlab olish mumkin. 100 ming плюс, 100 ming минус. 100 ming плюс, 100 ming минус bor. Aloqaga chiqarasizlar. Bo'lmasa biz keyingi partiyamizga Ko'ring, kerilganini ham, aka, qo'ygan. E'tiborli bo'ling, akalar. Gazni qarang uzunligini. Hammasi gaz uzun. Oling, maza qilib boqing. Yana sizlarga mana sovliqlarni tayyorlar, akalar, olinglar. Ko'paytirgani tavsiya qilib qolaman. Zo'rlar, xudo. Son nechta? 20 dona, aka. Avgustda oxirlariga, sentyabrda boshidan qo'shaveradi. Gap yo'q. Ularga yaxshi qo'yadi. Ko'pchilik shunaqa yosh variantdan so'rayotgandi. Mana sizlarga yosh variantdan ko'paytiraman deganlarga suyagi bor, oyoq qo'li uzun, avgust sentyabrlarga qo'shaveradigan variantlardan. Necha oylik bular? Aka, bular. 6 oylik atrofida, 6 oylik плюс-минус. 6 oylik плюс-минус da. 6 oylik atrofida. To'g'liga o'tib qolgan ekan o'zi. To'g'liga o'tib qolgan variantlarda. Buni akalar oling, maza Ama qilib. Hammasi dumba aka, olma dumba. Qo'ydi ko'ring. Sifati ham o'zi aytib. Quloqlari ham shalpang quloq ekan. Nechta edi? 20 dona. 20 dona, bir пачка, 20 ta oling, qarashta qiling. Balki ichida egizasi ham bordir, bilib bo'lmaydi endi bu narsa. Cho'pondan kelgan narsa, egizasi tug'ib bersa baxtingiz. Akalar oling, maza qiling. Xo'p, 700 ga qanchasini bor? 1 hafta 10 kun garantiyasi. Доставка lar Samarqandgacha bor, 10 ta olsa ham. Aka, 5 ta olsa ham qilib beraman. 5 ta olganga ham yetkazib beriladi. Muhimi baribir narxi. Qani? Narxim bo'ldi aka, 4 million so'mdan, Xudoyim barakasi bersa, yetkazdirib beramiz. 4 million tiklik qiladi. Tiklik qilmaydi. O'tamiz, Endi aka, o'tamiz. Chiroyli qilib, dadil. Bo'ldi, 4 million so'mdan o'tib beraman. 50 4 million, 3 million 900 dan bor aka. Bo'ldi, bering. Yana. Ya yo'q aka, unaqa qilaverman. Biz ham buni Bo'pti, qarang, muammo bo'lib G'ayratjon. Turgan paytda aka, olib kelib olishim Bitta oson narsa. bo'lmayapti. Ozmoz o'tib qo'yaylik. Ko'p emas. Aka, 39 dan olishsa yaxshi. Ko'p so'raganim, ozmozdan bo'lsa ham o'tib qo'ying endi yana. O'ylanmang, tars tars o'tib Bo'ldi, tashlang. Eshitib turing aka. Ha. Xudo xohlasa telefon qilishsa, "G'ayratjon, mana 20 ta qo'yingni oldim uka. O'sha sovliqni jo'natib ber" deysa, 3 million 800 mingdan bor aka. Barakasini bersin. 3 million 800 dan. 3 million 800 ming. Реальный holat. Yarim yarim aka. 3 million 800 ming so'mdan. Tanlab olish kelmadingiz. 39 dan tanlab olishsa, chiqarib beraveramiz. 39 dan tanlab olishga 3 million 800 ming so'mdan akalar 5 dan haydasa ham ketaveradi. Hamma Haydab olsa partiyalarimizga. ketaveradi. Hamma partiyalarimizga. Tanlab olishsa kelishamiz. Gap yo'q. Bitta buni o'ziga emas, ha? Yo'q, bitta hamma partiya. Hamma partiyamizga akalar 5 dan haydab olsangiz ham оптом narxda ketadi, lekin kelib oyog'idan tortib bittasini ajratib olsangiz, narxi 100 ming kilosi bor. 800 ming so'mdan telefondan ko'rib olgan odamlar afsuslanmaydi. Lekin ustiga kelib, ustida ko'rib olishni tavsiya qilamiz. Xudo xohlasa. Telefonda har xil ko'rinadi akalar. Kelaverasizlar. Yana bor partiyamiz. Aka, yana 7 partiya bor. Sekin chiqaraveramiz. Ha, keyingi partiyamizga navbat beramiz. Bu partiyamizda ham akalar qo'zi qo'chqorlar. Ular ham yirik yirik, katta katta ekan. Aka, suyaklar varianti. Badani bor, suyagi bor, oyoq qo'li Mana uzun. Bo'sh qopqon ko'ring. To'ldirish kerak buni aka. Etlar bo'shashyapti. Oling, maza qilib boqing. Qaytadigani Buni ham qayta bo'lgan. buni ham ko'pini qulog'i butun ekan. Ha, Yeni ko'rinmayapti ikkitami, chiqasida. ikkitami, uchtasi endi xolos, qolgani butun. Ikkita yoshda yana bor, qolganlar qulog'i butun variantlarda. Qurbonlikka rosa o'sha zo'r tushadigan, boqsangiz qurbonlikka tayyor bo'ladigan variantlardan. Bu yog'i Allohdan, lekin boqsangiz kami 100 kilogacha bemalol boraversa kerak. Hop, son nechta? Aka, soni 15 dona. 15 ta, hammasi qo'chqor. Qo'shqor. Yedisiga Yetishtirishga aka, shu bir marta o'zining garantiyasi bor. Bir hafta 10 kun bor. Bo'ylari nechi? Bo'ylari buni 75 dan 80 gacha beramiz. 75. 75 ga olish olsin. 75 ga. 75 ga olish olsin. 75 80 atrofida, lekin 75 ga berilaveradi. Ha, Gazi 75 uzun, hammasini ko'ryapman. Gazi uzun variantlari. Hop, доставка lar Samarqandgacha bor, u ham. Samarqandga. 5 ta olsa ham. 5 ta olsa. 5 ta olganga ham Samarqandgacha бесплатно kirib boradi. Narxi. Narxi aka, akal bo'ladigan narxni aytib qo'yaylik, haligi oldi qolsa cho'zilib ketyapti, odam ko'payib ketyapti. Mana uni aka, hammasini bir joyda oldim deganga 4 million 100 ming, 4 million so'mdan olishsin bo'ldi. Bor aka. Kami ham bormi? Telefon qilasizdan ayirib ketib beramiz. 4 million so'mdan 15 tasi bir joyga ketdi. 15 tani bitta 15 olib qo'ysa, ha. chiroyli qilib. 100 ming plyus, 100 ming minus aka. Yo'q, tanlab olsangiz 100 ming plusi bor, 100 ming minusi bor. Aloqaga chiqarasizlar. 5 tani haydab olsangiz ham оптом narxda ketaveradi. Bo'lmasa biz keyingi partiyamizga navbat beramiz. Keyingi partiyamizda akalar puli yengillardan. Son nechta? Soni 17 ta aka. 17 bosh. Hammasi sog'liq, ha? Sog'liq aka. Gap yo'q. Gap sentyabr, oktyabrlarda qo'shib bo'laveradi. Ha, oktyabrlarga. Gap yo'q. Oktyabrlarga qo'shib 4 oydan o'tganda. Xudo xohlasa bittadan tug'ib berib qo'ysa bormi? Bozorda 7 million ustida bo'lyapti, 7,5 million so'm bo'lyapti. Ona bolasi. Bo'g'oz qilib qo'ysangiz ham, bo'g'oz bo'lgandan keyin ham yaxshi pulga sotsangiz bo'ladi. Nechta edi soni? 17 ta. 17 ta. Hop, yedisiga Aka, shu bir hafta 10 kun garantiyasi bor. Bir hafta. Odam ko'payib ketyapti. Odam kelganda biz ham unumli foydalanib olish kerakda. Hassas chiqaraylik, narxini yopishtirib aytib qo'ya olaman aka. Gap. Доставка lar Samarqandgacha 5 ta olsa ham yetkazib beramiz. 3 million 500 ming so'mdan kami bor, telefon qilish uchun bor aka. 3 million 500 dan. Qaytish yo'q. Yo'q aka. Telefon qilishsa, Kami odam bor. ko'rib turibsiz. Gap yo'q. Kam bor, aytilgan narxlar muhim akalar. Aloqaga chiqarasizlar. Xudo xohlasa telefon 17 ta son. 17 dan bitta olib qo'ysangiz, yaxshigina o'tib berishadi. Keyingi partiyamizga navbat beramiz. Tanlab olishgan beramiz. Chiqmagan partiyalarimiz ko'p. Real mana partiya chiqmadi. Bu chiqmadi, bu chiqmadi. Mayda arashalar Sariq, turibdi, sariqlar. Bu chiqmadi. Orqada ikki partiya bor, chiqmadi. Odam ko'rib turibdi. Endi bularga ham hozir qaramasak hurmatsizlik. Ha. Va sariqlar qancha qo'yamiz? Sariqlarmi? 3,5, 36. 3,5, 36. Sog'lom qo'chqormi? Qo'chqor. Qo'chqor. Telefon qilsa, xudo xohlasa ishlari bitadi aka. Bular-chi, mana bular? Hop, bular aka 3 million 800 mingdan qo'chqor. 3 million 800 ming so'mdan. Narigilari? Bular hop, sog'liq bular. Qancha narxi? 3 million 800. 3 million 800 ming. Aloqaga chiqarasizlar aka ukalar.